Marufjon ham, Maqsudaxon ham ana shu Muqimiy teatrining zabardast san'at ahli. Mana shunday ulug' kunga yig'ilgan barcha yor do'stlar, uzoq yaqindan kelgan mehmonlarga tashakkur bildiramiz. Muqimiy teatrning ijodkorlari Maqsudaxonni hamisha ulug'laymiz, sababiki bu ustoz san'atkorga aylangan, o'zini mehnati bilan, halol mehnati bilan, Marufjon ham o'zini ajoyib kinolardagi rollari bilan, ijoddagi rollari bilan o'zini ko'rsatgan. Ana shu farzandlari ham bugun ana shunday otalar izidan borib, onalar izidan borib, buyuk san'atkor, buyuk ijodkorlar bo'lishdi. Yaxshi kunlari ko'p bo'lsin, xursandchilik bo'lsin. Men Avvalo assalomu alaykum, aziz mehmonlar. Kelin tomondan kelgan qudalar, kuyov tomondan kelgan aziz mezbon qarindosh urug'lar. Bugun uzoq yaqindan kelgan aziz qarindoshlarga, qadrdonlarga to'ylar muborak. Bugun xalqimizni suyukli, taniqli san'atkorlari, aktyorlari Maqsuda xonim Otajon va hamda Ma'ruf aka Otajonovlarning xonadonlarida, qudalarning xonadonida ajoyib unutilmas kun.